Xo'p, mana aka pasportni. Buni 6 oy kafolati bor. Mana 2026 06 oy aka, свежий. Xo'p, zaryad qilingchi. Ishlamaydi u. Farini yoqingchi. Xo'p, zaryad beribdi, bala beribdi. Baland. 15 1. Nechi berib kerak? 14 ga ish kerak. U qaynatib qo'yadi akkumulyatorni. Elektriga agar shortga tushsani o'zimizda bor. Agar bu territoriyada bo'lsa, buni Men bu chekni nima qilaman? Qanaqa qilib? Qani kiring. Man kirdim. Mana shu teriyani tashlab qo'ysangiz, cheki 6 oy kafolati bor. 6 oy 2026 berdim. O'shanda yechib oldingiz mana nomerdan. Yo, hech keragingiz yo'q, sizga chek qilib berdim. Просто chek. Garantiya qog'oz qilib berdim. Hop, xizmat bo'lsa telefon qilaverasiz aka. Mayli aka. Ha, o'zimiz borib, biz unaqa jo'natib yubormaymiz. O'zi diagnostika qilamizda, bunaqa muammo ko'pda. O'zi buni sразу dinamik to'g'rilatmasangiz bo'lmaydi. Nima запчасть pishgan bo'lsa, ichida shkalanti bor, pishgan bo'lsa almashtirib beradi. Olma bugundan qolmaysiz u. Assalomu alaykum obunachilar, almashiruv oldiga keldi, akkumulyator o'tirib qolgan ekan Sparkga. Sezon akkumulyatordan kelib ketdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Namangan shahar bo'yicha доставка установка bepul.